BOS 429. 70-yilnikimi? 69-chi. Ha, shunaqami? Chiroyli ekan. Rahmat. Qancha? Tushunmadim. Mashinani qanchaga sotasan? U sotilmaydi. O, itlarni yoqtiraman. Hamma narsani narxi bor. Unda esa yo'q. Tavba. O'zini kim deb o'ylayapti bu? Salom Aurelio, qalay? Ha? Hasad qilmay hujjatini to'g'rilab ber. Uni qayerdan olding? Senga nima farqi bor? Ustaxonamdan keting, hoziroq. Esing joyidami Aurelio? Xo'jayiningmi zahir? Bekor aytibsan. Otang bilan ishlayman, uqdingmi? Mashinaning egasi qani? Tinchdinglarmi? Yo'q. Laychasini tinchitdim. Laychasini tinchitding, qoyil. Barakalla. Esingni yeb qo'yibsan. Aurelio eshitadi. O'g'limni uribsan deb eshitdim. Ha, sen shunaqa. Sababini bilsam bo'ladimi? Chunki u mashinasini olib qochib, itini tinchitibdi.